Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugun biz Xorazm avtomobil bozoriga yetib keldik. Bugungi kunda bugun shu avtomobillarning narx-navolari, ularni sifati, komplektatsiyalari bilan birga tanishib o'tamiz. Va biz birga eng yaxshi va arzon mashinani birgalikda qidirib ko'ramiz. Ekran oldiga yaqinlashib o'tiring, va biz boshlaymiz. Bismillah deb shu qatordan boshlayveramiz. Robotlar bor ekan. Robotlardan boshlaymiz. Assalomu alaykum. O'tiring, o'tiring. Yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin, yaxshimisiz? Yaxshimi? Bu mashina nechanchi yil bo'lgan? 2014-yil. Kilometrlari 183 ming yurgan. Поколение медленно. Чехол bo'lib tashalgan. Краска lari nechik bunaqa? Anavi qo'lda bor. Ha, orqa tarafida. Ikki detalida bor, yana bir joyida bor. Ha. Краска lari ikki detalida bor ekan. 140 ming kilometr yurgan. Og'a, necha berasiz buni bahosini? 80 so'm aytamiz. Yo'q, kelishtirib ayting. Kelishamiz. Telefonda uraveradilar Ha, keyin uraveradi. gaplashib. Ayting nomeringizni, og'a. 93 93 755 755 65 65. 65 65. Yaxshi, Evet. sog' bo'ling. Savdolar bo'laversin. Kimdan ekan bu? Og'asidan tushirsak olam. Assalomu alaykum, og'a. Yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin. Nechanchi yil ekan Nexia? 19-yil. Ha, pozitsiyalari ikkinchi pozitsiya. Metallari bor axir. Metallari bor. Bo'lak чехол tashalgan. Nega mashin? Kilometr necha yurgan, og'a? 146 ming. Краска si? Yo'q. Краска si toza. Kirib olaveradi. Ishlatirib olaverdilar. Kilometr necha yurgan dedingiz buni? 146 ming kilometr. Краска lari yo'q. Necha so'm deb tursiz og'a? 85 kelishasiz. 80larga, 82larga qaysiga to'g'ri keladi? Keladi, 80 dan yuqori bo'lsa keladi. Yaxshi, ayting yaqin telefoningizni. 99 99 919 88 16. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Tushirsak olam ekan? Ya, bularni kelishtirib tashinglar. Jentramiz. Assalomu alaykum. Tushirsak olam ekan? Yaxshimisiz? Ay, bizning kanal tozachilar. Real nafta narx. Yaxshimisiz? Alloh savdolar bo'laversin. Bu Gentra nechanchi yil bo'lgan? 19. 19. Texpasportdan 19 mi? Yurgan kilometri? 225 ming kapot tabaqasi. Ha, ko'k kapotdan. 110 million ekanlar. Hali so'radilarmi narx? Narx chiqardilarmi hali? So'ramadilarmi hali? Ayting telefoningizni. 91lik Aha. 432 25 73. Yaxshi, nasiba. Savdolar bo'laversin. Qaysi narsa ekan? Kimdan ekan Gentra? Shart emas dedilar. Muratdan ma'lumot ekan. Davom etamiz. Davom. Navbatdagi mashina Nexia 3 ekan. Assalomu alaykum. Tushirsak olam ekan? Og'a, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Savdolar bo'laversin, og'a. Mashina nechanchi yil? 18-yil. Aha. Kilometri 123 ming kilometr. Чехол. Tashalgan. Eshikda шумка bor. Aha. Daskisi kirelda, arqa kapotda, arqa eshik tengda bor. Краска si. Ha. Mashin metanda ekan. Шумка bo'lgan. Necha deb tursiz, og'a? 72. 72 million. Nechaga bo'lsa berasiz? Ha, 70 dan chiqsa edi yarim so'mdan. Ha, 70 dan balandda ozgina. Ayting nomeringizni. 88lik Aha. 513 10 33. Yaxshi. Bozorlarimiz bo'laversin. Yaxshi. Tushirsak olam ekan, og'a? Assalomu alaykum. Shart emasmi? Yaxshi. Assalomu alaykum. Qora Gentra. Nechanchi pozitsiya bu? Uka, aytib beraman ma'lumotlarini. Yaxshimisan? Ang yaxshimikan? Nechanchi yil mashina? 22. 22. Kilometri? 5000. Ha, 5000 kilometr. Mazda mashina. Benzinda. Benzinda. O'zi чехол tashalgan. Necha so'mda tursan? Buni 127 kelishamiz. 127. 115 ga to'g'ri keladimi? Kelishamiz. Ayting nomingizni. 99 731 Aha. 64 63. Yine ko'rib turganlaringizdek, mashina paket 5000 kilometr yurgan. Краска sida yo'q hech yerida. Hammasi родной yana. O'zi 5000 kilometr yurgan mashina родной bo'lsin, ishlarini ham ko'raylik. Toza mashina. Yaxshi, savdolar bo'laversin uka. Ey, Nexia qaysi bu? Bumi? Ha, Nexia'si ham bor ekan, ama. Bu nechanchi yil bu? Bu 13. 13-yil. Kilometri 170 bo'lsa. 170 ming. Краска si yerida bu? Ha, родной mi? Qancha deb tursiz buni? 57 million. 57dan qaytib beradilar. Necha etib berasizlar buni? Necha etib berasizlar? Kelishamiz. Shu nomerga uraverdilar axir. Bo'ldi. 170 ming ekan kilometr. Mashina metanda sonus. Pul gidravlika, ha? Pul gidravlika. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Keyingi mashinalarimiz. Ag'a, tushirsak bo'ladimi ekan? Sog' bo'ling. Tushirsak bo'ladimi ekan? Mashina nechanchi yil bu? 20 yil. 20 yil. Kilometr yurgan? Ava 69 ming yurgan. 69 ming. Hol polik liniyali tashalgan. Mashina mexaniki. Краска lari Краска yo'q, hisob пятно bor ekan. Bosadi. Qaysi yerida? Ha, endi пятно deyil ishlangan, ha, bo'ldi, bo'ldi. Страшный emas. Nechada tursa shundami? Puli 92 kelishiladi. 92 mi? 90larga berasizlar shunda. Ava Ayting nomeringizni. 99lik Aha, 749 749 55 20. 55 20. Yaxshi, savdolar bo'ladi. Kobaltni tushiramiz. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi? Bemalol. Yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin ag'a. Ha, yaxshimisan? Yaxshi. Mashina nechanchi yil ag'a? 15. 15-yil. Краска lari Краска keyin detalında bazı yerinde var. ha, arkasında. Kilometrcha yurgan bu? 180. 180 ming kilometr. Mashina mexanikada чехол polik tashalgan, dinalarlar ham bor ekan. Bahosini necha deyapsiz bunaqa? 90dan kelishadi. 85 larga, 86 larga to'g'ri keladimi? Shunda kelishamiz endi ava. Kelishib berasiz. Ayting nomerni. Nomerni? Nomerni ayting. Endi telefon ishlatilmayman man jo'ra. Nomerni bilmas aytmasangiz, chap telefon uradilar. Ijara amallarimiz. Telefon yo'q lekin to'g'risi. Uydagilarning nomeri bo'lsa ham bo'ladi. Yo'q. Yo'qmi? Yaxshi. Savdolar bo'laversin. 90 millionni kelishib beramiz dedilar. Nomerlari yo'q ekan zarur. Keyingi mashina. Nexia 3 kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sizdan og'a? Tushirsak bo'ladimi axir? Mashina nechanchi yil bu? 18. 18-yil. Краска lari Родной. Родной. Kilometr yurgan? 280. 80 ming. Bahosini necha deb tursiz? 75. 75. Nima bor ekan? Mashina mexaniki. Ikkinchi pozitsiya чехол polik tashalgan dinalarlari bor. 322 yurgan ekan. Necha so'm aytib bersa berasizmi? Bahasi. Shunda bu xayr uchun qaytib beramiz. Ayting nomingizni. 94 dan 112 85 86. Yaxshi, yaxshi. Savdolar bo'laversin. Keyingi mashinamiz Nexia 3 ekan. Ag'a, assalomu alaykum. Kimdan edi bu? Yaxshimisizlar? Nechanchi yil bu mashina? 20 yil. 20-yil mashina metallari bor. Kolobkalar ochilmagan. Mashina mexanikada. Ha, краска lari Yerinde var mı? ha, mayda tushida. Пятно lar ishlangan, zanglar ishlangan. Salonlarni ko'rib beramiz. Чехол polik tashalgan. Yerlari yo'q ekan. Kilometr necha deding buni? 143 ming. 143 ming yurgan. Bahosini necha deb tursiz buni? 80. 80. Yaxshi. Necha so'm qaytib berasizlar bo'lsa? Telefon bo'lsalar 75 larga, 76 larga. 75. 75 bo'lsa bo'laversizlar. Bo'ldi. Nomeringni ayting. 88 Aha. 201 201 25 25. 25 25. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Davom etamiz. Yaxshi. Так, buni tushirdik. Bu Cobalt kimdan ekan? Ha, ko'rib turibdilar. Qaysinaqa? Cobalt. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin. Nechanchi yil bu mashina? 14-yil. Ha? Kilometri? 60-70% bor. Ha. Bahosini ham shunga kelishib berasiz. Xudo xohlasa. Mashin 370 ming yurgan. 370 ming. Narxi necha deb turibsiz buni? Narxini 60 million so'm bo'lsa beramiz. 60 million bor. Ama Kaskən yerində bo'lgan, крыша dan pastmi? Nerinde удар bo'lgan buni? Kelib ustadan ko'rsatib olaveradi. Bunday страшный удар yo'q mashina. Ha. 60 millionga Cobalt bilaman deyildilar. Чехол pol 2 tashalgan. Bir Nexia'ni pol ekan, lekin avariya bo'lgan. Deb turibdilar. 60% краска lari bor. Nexia 2 bahasi bo'lib Shu Nexia 2 ni bahosini deb turibman o'zi. Ha. Telefon nomeringizni ayting, og'a. 99 566 00 66. Bu baholarni ham qaytib berasizmi? Bir so'm yarim so'm sunnatini qaytib beraman. Yaxshi. Savdolar bo'laversin. Так, keyingi mashinamiz egasi yo'q. Egasi bor. Shulardan so'ra keladi. Assalomu alaykum. O'tiring, o'tiring, o'tiring. Tushaman, tusha ko'p turadi. Ha, yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin. Ko'rsak bo'ladi. Mashina nechanchi yil, og'a? 23. 23-yil. Kilometri 42 ni yurdim. 42 ming. Краска lari Краска пятно si bor. Ha, bu yerda пятно si bor. Bir yerinde emas, kapotunda. Ha, kapotunda. Ozgina Necha so'mda turibdi? qirilgan. 125. 125. Qaytib berasiz axir. Endi qaytaladi baribir. Так. Poliklari bor, чехол lari родной ekan. Monitor qo'yilgan mashina avtomat. Nima? Qara, bir endi. 42 ni yurgan. Пятно si bor kapotunda. Nomeringizni ayting, og'a. 20lik 022 022 03 12. 03 12. Savdolar bo'laversin. Keyingi mashinamiz. Gentra tushib qolibdi. Og'a, assalomu alaykum. Savdolar bo'laversin. Tushirsak bo'ladimi ekan? Tushiramiz. Bas egasi yo'q. Gentrani tushiramiz ekan. Birov yoqadi, birov yoqmaydi. Og'a, assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi ekan? Yaxshimisiz? O'tiring joyingizda. Mashina nechanchi yil, og'a? 23. Mashina 23. Yurgan kilometri 32 ming kilometr ekan. Avtomat коробка. Bahosini necha deb turibsiz, og'a? 130. Kelishib berasiz. 25 ga to'g'ri keladimi? Telefon. Ayting nomeringizni. 77lik 77 252 252 32 32. 32 32 bo'ldi, yaxshi. Mashina avtomat ekan lekin. Lacetti. Egasi kim ekan bu? Egasi yo'q ekan bu. Tushiraymi? Nechanchi yil, og'a? 22. Краска lari? Краска toza. Aha. Lyuks konditsioner, ABS, konditsioner. Kilometri necha yurgan bu? 49. 49. Ichidan tushirib beramiz. Nechada turibsiz buni? 125 dan kelishib beramiz deydilar. Так, чехол i yo'q, polik tashalgan. Monitor qo'yilgan. Mashina mexanikada. Necha so'm bo'lsa telefon uraversizlar? 120, 119 bo'lsa beraman. Bo'ldi. Mashina yana. Nomeringizni ayting. 88 648 00 70. Yaxshi, nasib. Savdolar bo'laversin. Yaxshi. Mashina Cobalt egasi bormi ekan? Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi ekan? Tushiraman. Yaxshi. O'tiring, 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 o'tiring. Mashina nechanchi yil, og'a? 13. Mashina 13, kilometri 61 ming yurgan ekan. Краска lari nechik? Краска si пятно si bor 2. 2 detalni пятно si bor. Necha deb turibsizlar? 86 million. 86. Benzinda hali. Mashina benzinda ekan. 86 bo'lsa 83 taga to'g'ri keladimi ekan? Chiqadi. Sal balanddan. Ayting nomeringizni. 88 88 038 038 01 02. 01 02. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Так, keyingisi. Jo'zak bo'lam ekan. Assalomu alaykum. Qancha yil ekan? 23 oxiri. Kraskalari? Родной краска. Kilometr? 10,5, 11ni deyin. 11 ni tiyi. Kraskalari родной. Chexol, polik, linoleum yo'q ekan. Mashina mexanikada. Nomeringizni ayting og'a. 95lik 138 08 08. Necha so'm bo'lsa ursalar bo'ladi? Oxirgi. Oxiri. Kelishamiz. Yaxshi. Savdolar bo'laversin. Deb bir xatar o'tamiz. Так, jentramiz navbatdagi. Ava, assalomu alaykum. Cho'chak olmagan. O'tiring, o'tiring. Assalomu alaykum. Savdolar bo'laversin. Mashina qancha yil ekan bular? 23, yurgan kilometri 57 ming o'xshaydi. Kraskalari? Ha, родной kraska. Mashina mexanika. Chekol polik tashalgan. Narxi necha debsiz buni? 120. 120. 115 taga to'g'ri keladimi? Ha, telefon olaversin, ayting nomerni. 94 93 44 44. Yaxshi, savdolar bo'laversin. 44? Ha, 40 ekan, yaxshi. Savdolar bo'laversin. Bu qator o'tamiz ekan. Ota tushirsak bo'ladimi ekan? Kamera tushirsak bo'ladimi ekan? Telefon uradilar. Assalomu alaykum. Savdolar bo'laversin. Yaxshimisiz? Nima, mashina qancha yil bu? 20 yil. Kilometri? 140. 140 ming. Kraskalari necha? Родной. Ha, mashina родной. Ha. 140. İshlarini ham ko'ramiz. Narxi necha deb turibsiz bunaqa? Chekol pul tashalgan 105 million deb turibdilar. 140 ming dedingizmi? 105. 100 ga to'g'ri keladimi? To'g'ri. Nomeringizni ayting og'a. 88lik 858 90 93. 90 93. Yaxshi. Savdolar bo'laversin og'a. Rahmat. Keyingi mashinalarimiz Cobalt Sentra aralash bor ekan. Egasi yo'q. Tushirsak olam ekan. Assalomu alaykum. Egasi kim ekan? Egasi yo'q. Egasi ma'lum emas. Odamlar ko'rib turibdi. Odamlar bugun ko'p. Savdolashib turibdilar. Gentra kimdan ekan? Assalomu. Tushirsak bo'ladimi ekan? Mashina qancha yil og'a? Mashina 19-yil. Kilometri? Ha, 120 ming. Yaxshimisiz? Savdolar bo'laversin. Rossiyaning endi bormi? Bu yon tarafdan. Akkuratniy. Chexol polik. Polik yo'q ekan, linoleum tashalgan ekan. Narxi necha aytdingiz bunaqa? 105. Yurganda deding 140 ming yurgan, halol yurgan. 100 ga to'g'ri keladimi? Telefon raqamini kelishadi. Ayting nomeringizni. 99 529 56 07. Bo'ldi, tamom. Savdolar bo'laversin. Mashinasidanmi og'a? Tushirsak bo'ladimi? Assalomu alaykum. Savdolar bo'laversin. Mashina qancha yil og'a? 24. Kilometr yurgan? 5 ming yuribdi. 5 ming yuribdi. Kraskalari? Kraskasi toza. Aha, 5 ming yurgan ekan. Зажигание yonib qo'ygan mashina. Shunga pul ichi qo'l tashalgan. Bahosini necha aytib tursiz? Bahasi? Bahasini 137. 35 taga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Ayting nomeringizni. 99 bilan. 509 72. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Nexia 3 kimdan ekan? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Savdolar bo'laversin. Yaxshimisiz? Mashina qancha yil ekan? Mashina 20 yil. Kilometrlari? 135 ming yurgan, родной kraskada. Ha, родной. Yurganlar alhamdulillah. Chexol qo'yib tashlangan. Mana beradilar. Краска lar родной. Bahasi Bahasini 87 aytaman, ozgina kelishib beraman. Ayting nomer. 87lik 135 04 44. Yaxshi savdolar bo'ladi. Midnight Cobalt. Egasi yo'q o'shidimi? Ha, bormi sizniki? Buni necha kilometr yurgan bu? 20 ming. Ha, 20 ming. Краска si? 25 midnight родной краска da. Mashina bormi родной ekan? Avtomat коробка, чехол qo'yib tashlangan. Video registrator. Yurgan. Registratorlar bilan. Buni necha deb tursiz buni? 147 aytaman. 147. 43 larga, 44 larga, Yo'q. 45 amallab beraman. 45 ga bir qo'yasiz. Yangi nomerni uraverdilar. Midnight so'raganlara savdolar bo'laversin. Yaxshi. Yaxshi. Davom etamiz. Odamlar yurib turibdi. Yetib bermaymiz. Hali Hasanov haydaysiz. Мокрый асфальт. Assalomu alaykum. Так. Nexia 3 kimdan ekan? Assalomu alaykum og'a, yaxshimisiz? Savdo bo'lasan. Mashina nechanchi yil ekan? Boshi 18 8 19. Ha, 18 19. Kilometri necha yurgan? 112 yurgan, halol yurgan. Краска родной. Rossiya родной. Ishlarini yutib beramiz. Necha so'm deb tursiz buni? Shaq balon tashalgan. Ha, 83 ga berasiz. Ha, kelishlar lekin. Чехол bor, полик. Metan 22 metan. Ha, 22 qo'yilgan. Краска si родной axir. Краска родной, pultlari boyna. Narxi o'tib berasizmi yo 81 etib beramiz. 81 ga berasiz. Ayting nomeringizni. 88 363 83 92. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Balon paket. Yumshoq balondan qo'yilgan. Ikkinchi pozitsiya. Savdolar bo'laversin og'a. Bormi sizdanmi? Buncha yurgan bu? 10 yurgan. 10 ming yurgan. Avtomat. Avtomat. Metani? Metan toza. Поколение? Uchinchi поколение. Простой metan. Ha, простой metan. Ha, ilik ekan bu. Ochildi. Ha. Чехол yo'q, полик bor. Avtomat коробка. Yurgani 10 ming kilometr. Ha. Yaxshi. Краска lari родной axir. Родной. Родной. Balon beracağım. Ha? Zapaskalarni beracağım. Yo'q, shart emas. Shu nomerga uraverdilar axir. Bo'ldi, olaman. Yo'q, o'zi ko'p mashina toza balonlar bilan skim чистка deb hamma bozorga tayyorlab keladi axir. Shu nomerga uraverdilar axir. 40. 140. O'tib berasizmi? O'tib berasizmi? Kelishamiz. Samolyotimiz. Toshkentdagi Absolut родной. Davom etamiz. Так. Mashina sizdanmi og'a? Assalomu alaykum. Sizdanmi mashina? Ava. Nechanchi yil mashina og'a? Mashinami? Aha. Mashin 22 yil. 22 yil. Краска lari? Краска shu teyinda bor. Ha, teyinda. Kilometri necha buni? 73 ming yurgan. 73 ming. Yo'l qo'ygan o'zi bor. Monitor qo'yilgan. Kilometrlari Шумка yo'q ekan. Necha deb tursiz buni og'a? 120. 120. 15 larga to'g'ri keladimi? Necha? 15 larga. Telefon To'g'rimi? orada, ha. 15 ne o? 115. 115 son mu? So'm ha. Ne yapıyorsun vereyim bunu 15? Kuzunu alalım ya diyecekler. Yo'q, 120 deb turibmiz axir. Ama gelişemiz o'zi. Ha. Biz ben gelişemiz. Endi yo'q, shunga to'g'ri. Ama Ular gelişemiz şu bir Bo'ldi. so'm, 2 so'm, 3 Shu, so'm shu. qaytamiz ama. Endi yani so'rab turamiz, odam obod desa, odam uraveradi shu nomerga. Ava. Shu mashinani nomeri bor ekan, mashina bor ekan. Ava. Ayting nomeringizni. Kelishaveramiz. Nomeringiz? 88lik 88 744 55 35. 55 35. Ava. Savdolar bo'laversin. Yaxshi. Mashin sizdanmi og'a? Necha? Nechanchi yil ekan? Kilometri? 73. Kraskalari? Real avtonarx. Avtonarx. Aha. Tak. Kilometr necha deding? 3000 kilometr. Chexol yo'q, polik bor. Monitor qo'yilgan, mashina mexanikada. Tak. Kraskalari родной deng, ha? Buni bahasi necha tursin? 120. 15 taga bitami? Telefoningizga gap. Ayting nomeringizni. 94 Aha. 002 002 55 45. 55 45. Tak, savdolar bo'laversin. Assalomu alaykum. Tushirsak bo'ladimi aka? Savdo. Yaxshimisiz? Mashina nechanchi yil? 20-yil. Kilometri? 23 ming sutdi. 23 ming. Родной. O'sha falonlar qo'yilgan. Mashina metanda ekan. Kraskalari родной. Ishlarni ko'rsataman. Bahasi necha aytdingiz buni? Kelishib berasiz. Defektorlar qo'yilgan. Mashina mexanika, chexol, Polik, linoleum. Shumka bo'lgan mashina? Yo'q. Shumka yo'q, ang. Necha bo'lsa kelishib telefon so'rab. Oxirgi окончательный bahasi. Kelishadi. Ayting nomeringizni. 94 203 01 31. Yaxshi savdolar bo'laversin. Qanaqa qanaqa? Real avtonarx. Hali toza meniki. Evet. Oston boshladik. Bu Nexia kimdan ekan? Egasi kim ekan? Tushirib berardi? Yo'qmi? Yaxshi. Tak. Egasi yo'q. Egasi yo'q. Tushirsak bo'ladimi ekan? Assalomu alaykum. Uka, yaxshimisiz? Nechanchi yil ekan mashina? 19-yil ekan. Kraskalari? Toza. Родной. 182 ming yurdi. Tushani olib beramiz. Kraskasi родной ekan. Chexol, polik. Mashina avtomat. Akkuratно berilgan ekan. Shumkalari bormi? Yo'q, shumkasiz ekan. Mashina metanda axir. Kraskalari родной. Bahasi necha deb tursiz? 95 da kelishadi. 95. 90larga turib bo'lsa to'g'ri keladimi yo? Shunda 90 bo'lsa kelishadi. Ha, ayting nomeringizni. 77lik 030 07 87. Yaxshi savdolar bo'laversin. Keyingi mashinamiz Nexia 3. Assalomu alaykum. Bu mashina nechanchi yil ekan? 22. 22-yil. Kilometri? Chiqishi. Bahasini necha dedingiz buni? Kelishib beramiz. Kilometri egasi yo'q ekan. 110 bo'lsa kelishib beramiz deb. Chexol polik bor. Mashina mexanikada. Kraskalari родной shu ko'rinib turibdi. Telefon nomerini bilasizmi? 94 Aha. 082 082 55 11. 55 11. Yaxshi, savdolar bo'laversin. Bormi sizdanmi? Bu nechanchi yil bu? Bu 21-yil bu. 21-yil. Kilometri? 90 ming probeg. 90. Kraskalari necha? Kraska shu kapot shunda turadi. Ha, ozgina. Bir qarach. Toshkentda 100% javob mashina. Bo'ldi. Aytib beramiz, ko'rsatib, kamerani ko'rsatib beramiz. Mashina mexanikada. Shumka aytilgan. Hamma shumka bo'lgan ekan. Mexanik. Yurgan kilometrlari 91 ming 95 kilometr. Mashina metanda. Buni narxi necha tursin og'a? Buni 120 aytib turibmiz. 120. Kelishib beramiz. Hamma variant bor. Xolos, kelamiz. Barter. Barter. Aha. Nomeringizni ayting og'a. 94lik 082 55 11. 55 11. Yaxshi savdolar bo'laversin. Bu kimdan ekan? Egasi yo'q boshida. Davom etamiz. Cobaltlar. Tushirsak oladimi ekan? Assalomu alaykum. Mashina nechanchi yil ekan? 23-yil. Kraskalari? Родной. Родной kraska. Mashina metanda. Narxi necha deb tursiz buni? Kelishadi. 128 kelishib beramiz dedilar. Chexol, polik tashlangan. 87 ming yurgan. Tamam. Necha so'm bo'lsa bu окончательный bahasi buni? Endi shunda kelishamiz. Nomeringizni ayting og'a. 88 301 77 70. So'lala bo'laverasizlar. Bu mashina kimdan ekan? Bilmaysizmi? Sizdanmi? Tushirsak bo'ladimi? Tushiramiz. Nechanchi yil mashina? 23. 23. Краска lari? Краска lari toza. Mashina metanda. Metan yo'q. Ha, metan yo'qmi? Ko'pincha odamlar metan qo'yadi, shunga o'rganish bo'lib. Пробег lari necha yurgan? 6000 yurganmi? Bor, 6000 kilometr yurgan. Чехол yo'q, to'lik tashalgan. Buncha deb tursiz? 130. Kelishiladi axir. Kelishamiz, shunda kelishamiz. Mashina краска lari родной ekan. Nomeringizni ayting hozir. 94 94 236 56 63. Yaxshi, sodalab olaverasizlar. Yo'q, mashina 6000 kilometr arziydi. Yo'nalishlarim. Navbatdagi mashinamiz Midnight ekan. Mashina sizdanmi og'a? Bu sizdan ekan, a? Nechanchi yil og'a? 25-yil. Kilometri? 1800. Ha. Краска lari toza. Чехол tashalgan, полик bor. Necha so'mda turibsiz bunaqa? Bahosini. 168. Yashirib berasizlar. O xudo xohlasa yashirib beramiz. Nomeringizni ayting og'a. 91 91 737 737 0077. 0077. Sodalab bo'laverasizlar.